Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana navbatda ishimizni kecha, Xudo xohlasa, joylagan edik. Xudo xohlasa, mana bugun общий stol, mana bitganlari, o'rtasiga manaqa oynaklarimizdan qo'yib beryapmiz. Ko'rib baho beringlar ishimizga. Tekizligiga, Xudo xohlasa, xizmatlarimiz vodiy bo'lib, sizlar vodiydanki bo'lsanglarki, bemalol описание da nomerlarimiz qoldiramiz, bemalol murojaat qilib, buyurtma bersanglar, sizlarda navbatda xonadonlarda shunaqa ko'rinishda, Xudo xohlasa, ishlarimizni qilib beramiz. Bu ishimiz, obunachilar, arka stilda, umuman chaki ham ko'rinmaydi. Ko'rib turibsizlar, umuman haligi besh stilga o'xshab chiqadigan fasonimiz. Do'ppimizni esa manaqa pianinali do'ppimizdan qo'yib, Xudo xohlasa, mana oynaklarni yangicha fasonlarda qilib, Xudo xohlasa, yangiliklar qilyapmiz. Kanalimga yangi bo'lsa, obuna bo'lib, bir dona layklarni bosib, Xudo xohlasa, поддержка qilib yuborsanglar, Xudo xohlasa, xizmatlarimiz oddiy bo'lib, hozirgi mahalda 120 000 so'mdan 150 000 so'mga qilib beryapmiz. Hamma xarajati kiradi uni ichiga: леса, рейка, shuri, usta mehnati, barchasi bizdan bo'ladi. Sizlarda esa shu xonadoninglarga olib kelib qatirgan tunukamizga rasot qilinadi. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.